bilsen kim yig'laydi. 91-bob. O'z tarjimai holingni qayta yozib chiq. Vaqtning eng mo'jizakor sifatlaridan biri uni oldindan sarflab bo'lmaslikdir. O'tmishda qancha vaqt sarflagan bo'lmang, hayotingizning kelayotgan soati ideal tegilmagan, shu sabab undan iloji boricha yaxshiroq foydalanishga tayyor turing. O'tmishda siz bilan nimalar kechgan bo'lmasin, kelajagingiz benuqson. Tushuning, har tong sizga hayotni butunlay yangidan boshlash imkoniyatini olib keladi. Agar astoydil istasangiz, ertangi kuningiz siz vaqtli turishni boshlaydigan, ko'p o'qiydigan, jismoniy mashg'ulotlar bilan shug'ullanadigan, to'g'ri ovqatlanadigan va kamroq tashvishga tushadigan kuningiz bo'lib qolishi mumkin. Yozuvchi Ashley Brilliant aytgani kabi, o'zingiz istagan odamga evrilish jarayonini istagan daqiqada boshlashingiz mumkin, biroq masala aynan qaysi daqiqani tanlashingizda. Hech kim sizga kundaligingizni ochish va tarjimai holingizni yangi sahifadan qayta yozishingizga xalaqit bermaydi. Aynan hozir, shu daqiqaning o'zida siz hayotingiz qanday rivojlanishi kerakligini, balki bosh qahramonlarni o'zgartirish lozimligini va ehtimol boshqacha yakun o'ylab topish zarurligini hal etishga haqlisiz. Yagona savol. Siz buni xohlaysizmi? Yodingizda tuting. O'zingiz orzu qilgan odam bo'lishga kirishish hech qachon kech emas.